O'zbekistondagi iqtisodiy islohotlar doirasida yirik davlat kompaniyalari xususiylashtirilishi haqida e'lon qilindi. Xalqaro valyuta fondi maslahatchisi Sardor Sagdullayev O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi ham privatizatsiya qilinishini bildirdi. Unga ko'ra, serdaromad oltin va neft qazib chiqaruvchi sektorlar davlat nazorati ostida qoladi. Xo'sh, privatizatsiya o'zi yaxshi narsami? O'zbekiston havo yo'llari xususiylashtirilsa nima bo'ladi? Shu yil boshida Davlat turizm qo'mitasi rahbari Aziz Abduhakimov, agar parvozlar bozori darvozalari lang ochib berilsa, milliy aviakompaniyadan judo bo'lib qolishimizdan ogohlantirgandi. Xo'sh, buning nimasi yomon? O'zbekiston havo yo'llari moliyaviy hisobotlarini chop qilmaydi. Shunday ekan, uning moliyaviy ahvoli haqida aniq ma'lumot olish qiyin. Ammo uning zarar ko'rib faoliyat yuritayotgani ko'plarga sir emas. Hatto chiptalarning qimmatligi ham unga yordam bermayapti. Misol uchun, bir yil avval ochilgan Toshkent-Dushanbe reysidan O'zbekiston havo yo'llari faqat zarar ko'rmoqda. Bu haqida kompaniyaning o'zi xabar qildi. Har bir parvozdan kompaniya 5-8 ming dollar ziyon ko'rmoqda ekan. Demak, kim ziyon ko'rmoqda? O'zbekiston davlat byudjeti albatta. Mustaqil tahlilchilarga ko'ra, monopolist O'zbekiston havo yo'llari davlatga foyda keltirish u yoqda tursin, hatto xarajatlarni qoplay olmayapti. Ularning aytishicha, O'zbekistonda parvozlar bozorini ochish va arzon chiptali low-coster aviakompaniyalarni jalb qilish iqtisod uchun yaxshi bo'ladi. Xususiylashtirilgan milliy aviakompaniya ham so'ng pulni qanday to'g'ri sarflashni va daromad ko'rish yo'llarini o'ylay boshlaydi. Undan keladigan soliqdan esa davlat foyda ko'radi. Sagdullayevning aytishicha, energiya sektori ham davlat xususiy sheriklik asosida xususiylashtiriladi. Bunda xorijiy yoki mahalliy investorlar hukumat bilan kelishgan holda tushumni bo'lib olishadi. Privatizatsiya ko'plab ish o'rinlarini yaratadi va ko'p sohalarni yangi texnologiyalar bilan rivojlantiradi deyiladi. Ammo ayni damda yakka shaxslar va kompaniyalarning boyib ketishi, aytaylik, Rossiyadagidek oligarxlar paydo bo'lishiga ham olib kelishi mumkin. G'arbda misol uchun, biz turgan Britaniyada davlat nazoratidan chiqqan kompaniyalar egalari yiliga o'zlariga millionlab dollar maosh beradi. Ammo oddiy odamlar temir yo'l chiptalari va kommunal xizmatlari to'lovlari qimmatligidan shikoyat qilib kelishadi. Lekin bu bozor iqtisodi. U kimgadir yaxshi, kimgadir yomon.